Assalomu alaykum, 571 muxlislari, kelaverasizlar, mana yangi yuklar kelgan. Kelaverdik, kashi haq o'ylab. Yaxshi telefonlar olsin deb, narsa savdolardan chiqarib qo'ydik, a. Kelaverasizlar. Bitta pasportga bitta telefon, oldindan to'lov yo'q, vaqtida bo'lsa пеня foiz tug'ilmaydi. Nima xohlasalar, mana fotorashton bo'lyapti mana. Kelaverasizlar. Oziq-ovqatning guli, har kuni yangilik keladiganlar mana shu yerga keladi. Munojjon, kelaversin pasportni olib. Boshladik. Kelaverasizlar, mana yuklar kelgan mana. Yuklar mana, yangi yuklar bunaqa ishda keladi. Ko'rdilarmi? Mana shu yangi yuk bo'ladi, mana shunaqa keladi. Valla ochyapti. Kelaverasizlar, ishlayapmiz. Hop, maza qilib ishlatadigan telefonlar kelgan, iPhone'larni turidan kelgan. Kelaverasizlar, narsa savdo ham ishlayapmiz, a. Qatarga eng zo'r narsa telefon, kelaveradi.